Куда, Келен, куда? Хозер, дядя, немножко осталось. Что случилось? Хозер. Что будет? Мана. Кызна яхым, сызрык варым, сыз мутабар, жаным дадам. Сыз гады, дядя. Күтмә гәндім, олам. Керей масыды, оғыры бөпсәнді. Керей масы? Йо, керек. Керек. Катта онлары башынасын. Ой, біле, сүрікі бөй. Videoga oldin bacham? Aha, oldim. Tez Instagramga qo'ydi. Zo'r kontent bo'ldi. Dada! Qani bir jentra chamni meni bir qodir quloqni yondiraydi. Ey, dada, mashina haydamasdan turing. Nimaga? A, keliningiz ichki haydab bormoqchi edi. Manikiga meni boradi. Ha? Jentramga. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Dadajon, dadajon, mashinada haydab ketmaying. Nimaga? Siz o'g'lingiz ishga haydab kelmoqchi edi. Haydagani boshqa narsa yo'qmi-kan? Boshqa narsa haydolmaydilar. Anikini haydaydimi haydolmasa? Men qachon minaman avolasini emasin? Yo, uni haydagan narsasi bor-ku, menda yo'q-ku. Ma. Tiqib qo'ysan, uni. Bor yo'qol. Dada? Ya, onay, nimaga? Ha, nima? A, keliningiz bilan toqqa chiqmoqchi edi-da mashinada. Yo, mangacha toqqa chiqmaysanmi, ha? Sen bir mashin sovg'a qilmagan ekan-ku. Bir marta ming'izmading, bir marta kelishingda qilblag oxim, buzrukvorim dadam deb sovg'a qilding-ku. Ha, endi Instagram kontent uchun, dada-da u. Otani kontent qilyapsanmi? Kontent? Bor toqqa. Bor toqqa bor. Duo bering, dada. Menga kirib kel. Yomg'irlardan qolib ketdi, bevaydim, bevaydim. Ko'z yoshlarim oqizdi-ku, bevaydim. Qutlagoqim dadam, bevaydini qaydan oldingiz, dada? Mashina olaman deb, avto e'lon o'z ilovasini yuklab oldim. Qarasam ularda aksiya ketayotgan ekan. 26-maygacha kim avto e'lon ilovasini yuklab olib, ro'yxatdan o'tib o'yin ishtirokchisiga aylansa, BYD chempion yutib olishi mumkin. Undan tashqari 30 dan ortiq qimmatbaho yutuqlar ham bor ekan. Men BYD yutib oldim. Buzruk o'rimda da jonim. O'lganingizdan keyin BYD'ni kimga tashlab ketasiz? Enayni yeriga. Senga tashlab ketayim. Menga tashlab keting, dadajon. Instagramga qo'yib gift qilib soqqa qilaylik, ha? Onangni nima gap? Shu tug'ilmasidan oldin uyga qaytib kelmaganmikan mana?